Assalomu alaykum. Sizlar bilan shuhratim Sayf o'rtoqlar hormaylar charchamayapsizlarmi? Elparvar avtokredit har doimgidek. Reklamani boshlaymiz deydi. Nastroyinglar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Anchadan beri ko'rishmaymiz. Ko'rishmayotganimizga ham ayrim sabablar bor. Shuhratda hech kim qo'rqib bo'lgani yo'q. Shuhratda hech kim chekagini yopgani yo'q. Shuhrat bor yo'g'i. Ta'tilda. Ijodiy ta'til. Miyani dam oltiryapmiz. Azgina sog'liqqa qarayapmiz. Mana ko'zlarimiz, zrenyalarimiz ketibdi minusga. O'shanga achkichalarni ham taqib oldik. Ilojisi yo'q endi. Bo'lgani yaxshi. O'zingizlar ehtiyot qilib videoni tomosha qilasizlar. To'g'ri Sergeli bozori mosti, ya'ni ipodromdan kelganingizlar Sergeli mostdan to'g'ri o'tib kelasizlar. Va mana mana shu zdaniyalarning oldida bizi joyimiz. Bu yoq taraf Qo'yliq. Qo'yliqdan to'g'ri kelasiz, GM Motors'dan o'chinglar bilan chap qo'linglarda chiqadi mana mashinalar. To'g'ri kelaverasizlar o'rtoqlar. Captiva xohlovchilarga mana Captivalar bor o'rtoqlar. Captivalarimiz ham ko'p. Malibu birlarni tindiqlari kelgan. Ashyo konkretni Malibu birlar mana. Ikkita qora toychoq. Mana hamma prezident sovg'asi bo'lgan. Prezident sovg'asi bo'lgan odamdan biz olganmiz buni. Ancha haydagan bir 100 000 km yurib qo'ygan mashina. Lekin ideal sostoyaniyada. Qora Captiva, shu oq Captivalar. Malibu 2 Premier pozasi. Kraskalari ham toza, hamma joyi toza. Boshlang'ich to'lov shu har doimgidek 30% bo'lgan. Hamma viloyatlarga beriladi podryad. Buni muammosi yo'q. Tracker 2. İkinci payısası. Bu sotilibdi uju mana. Ko'rayotgan bo'lsangiz, sotildi deb yozib qo'ygan, sotilgan. Trekkerdan ham qilib beramiz. Buni muammosi yo'q. Endi o'rtoqlar Gentra xohlovchilarga buni ham yo'da bir 45 ta 50 tacha Gentramiz bor. Gentralarni ham cho'tki qilib beraveramiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Avtomat karobka bu ham qora. Yal sostoyaniyada. Gujiferi. Gazlari bilan 4-inchi pakalini gazi turibdi. Mashinalarimiz 80% gazlangan. Telefon nomerlar bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Mana qora stalnoy oq xohlaganingizdan bor. Eng asosiysi qulayligi o'rtoqlar. Xudo xolasa 2 kun ichida, ya'ni 2-3 kun ichida sizlarga mashinani polni chiqarib beramiz. Tanlagan mashinalarni qilib beramiz o'rtoqlar. Hamma viloyatlarga xudo xolasa beriladi. Umuman muammo yo'q bu narsadan. Mana yana bitta oppoq chiroyli Gentracha. Buni ham 4-inchi pakalini gazi bor. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Tiniq sostoyaniyasi, mexanika. Salonlariga ham akkuratni qilib qarab qo'yilgan. Bu yerda ham mana oq Gentra, oq Gentralar. Bu yoq qatorimiz polni Gentra. Boshlang'ich 30%, yillik 15% qilib chiroyli qilib beramiz. Luklar bor. Lukli, luksus, euro, bez euro hammasidan bor. Endi o'rtoqlar, bu yog'iga mana Cobalt xohlovchilarga ko'rayotganingizdek Cobaltlar. Polni rus Cobaltlar turibdi. Cobaltlarimiz ham xuddi shunaqa boshlang'ich 30%, yillik 13%dan qilib beriladi. Cobaltlarimiz ham gazligi bor va mana bunaqa mana gazsizlari ham bor. Buni muammosi yo'q. Rangi stalnoy, oq, mokri asfalt hammasidan bor. Undan ham qilib beramiz o'rtoqlar. Yana bitta yaxshi yangilik so'raganlar uchun 15 ta yangi Damas kirgan. Damaslarni ham shu boshlang'ich 30%, yillik 15%dan qilib beramiz. Masla upakovka Damas o'rtoqlar ko'rsanglar bo'ladi. Damaslarni yangi hali salondan to'g'ri kelgan. Oyiga 3 million so'mdan chiqadi bu Damaslarimiz. Oyiga 3 million so'mdan to'lab bemalol minurasizlar bularni. Nexi 3lar mana. Nexi 3lar. Mana yangi Damaslar. Damasda yangilar oqi ham bor, bunaqa rangi ham bor. Bu yangi rang Gujiferi deyiladi. Ko'rsanglar bo'ladi.
Ana nömer 6663 6662. Так, Spark so'raganligi eng kam 2.5 ming bilan chiqadi Sparkimiz boshlang'ich narxi. U ham hamma viloyatlarga beraveramiz. Umuman muammosi yo'q. Bu mening toychog'im. Mers xohlovchilarga Mers bor, Ford xohlovchilarga Ford bor, Hyundai xohlovchilarga bitta Hyundai'm bor. Ularni ham klient chiqsa sotib yuboraman o'rtalar. Ideal sostenedagi Mercedes 221 toza nemis 5 motor. To'ylarga 2012 restyling. 2012 restyling. Mani ham sekin viloyatga borib to'ylarga chiqarsa bo'ladi. Salonlari Gujiferi o'rtalar. Mana go'za. Qarab haydalgan mashina, keyin yaxshi narsasi bor, qaranglar. O'zi tortib oladi, prisoskalari ishlaydi. Xo'p, bu Faxriddin tog'am. Rukovoditel, bu Bahodir aka. Assalomu alaykum. Qurbonov. Keringlar, yel deputat oyoqda. Yelparvar oyoqda, kiyingizlar boshdan zo'r qilib berishadi, xudo xolisa. Xudo xolisa. Next 2 kilo bor. Next 2 kiloga ham kelaverasizlar. Men Next 3. Next 3 larimizga 3000 bilan eng kami chiqib ketyapti boshlang'ich to'lovlari. Ya'ni 3000 dollar boshlang'ich to'lov berasiz va bu yog'i eng kami 3 million so'mdan oyiga chiqadi. Muhimi mashina ko'ningizga yoqqani qallaganliklarni qilib beramiz. Bizda anu mashinani ko'rsatib, ertaga boshqa mashina beradigan odatlarimiz yo'q. Ya'ni bor mashinaga savdo bo'ladi. Kelasizlar, mana deylu, mana Nash Next 3 sizga yoqdi. Sho, tamam. Ustiga olib borasizlar. Xolasiz, ustiklarni olib kelasizlar. Bu yerda ham ustalar bor. Kraskasini ko'rsatasizlar, motor, hadovoy korobkalarini ko'rsatasizlar. Ko'yningizga jiz etsa, yoqsa, keyin undan keyin olaverasizlar. Uni umuman muammosi yo'q. Rossiyada turib bizga murojaat qilaman deyotganlarga sizlarning o'zingizlarning nomingizga mashinani chiqarib bo'lmaydi. Mashinani chiqarib bo'lmasligini sababi sizlar Rossiyadasizlar. Biz bank orqali chiqarganimiz uchun pasport bilan INN va o'sha fuqaroning o'zi shu yerda bo'lishi kerak. Shuning uchun o'rtoqlar asosiy savollarga menimcha javobam berib qo'ydim. Hamma viloyatlarga ochiq xudo xolisa beramiz. Hammasi qonuniy. Noqonuniy ishlar umuman yo'q. Bemalol kelasizlar, ko'rasizlar, yoqqani jiz etganini olaverasizlar. Gentralarni egasi bo'lasizlar. Xolasi, mana Merslarning egasi bo'lasizlar. Mersan, turishini qaranglar, turishini.